خارج مرة آمدن بستان صدره اجرای دادن مدیرستان دینی در زمان مقابل مقابلیت لذکی قشوره رنس انسان Thank you.
nomdor programmamiz mehmoni, O'zbekiston rektor sovrin mukofotining sovrindori, Qoraqalpog'istonda xizmat ko'rsatgan artist Karimboy Rahmon. Aziz do'stlar, mana bugun hammamizni faxrimiz, opamiz Olmaxon Hayitovaning mana 7 yoshga to'lganligi munosabati bilan bo'layotgan kechaga men barcha xorazmliklar nomidan shaxsan o'zim nomimdan hamda qolaversa barcha xorazmlik san'atkorlar nomidan shu opaning yubileyiga katta salomlar olib kelganman. Mana shu opaga uzoq umr va saodat san'atida katta rivoj. Mana bizning yosh endi o'sib kelayotgan san'atkorlar, ya'ni bizlarning vaqtimizga shunaqa ustoz san'atkorlar uzoq umr ko'rsinlar. Thank you.
O'zbekiston gullari ansambllariga badiiy rahbarlik qiladi. U ustozi izidan borib yoshlarga qo'shiq san'ati sirlarini o'rgatadi va ko'plab shogirdlar orttiradi. Mana hozir sahnaga Komiljon Otajonov nomidagi Xorazm filarmoniyasi boshidagi Ashura va raqs ansamblining badiiy rahbari Olmaxon Qayipovaning shogirdlaridan biri kechamiz mehmoni O'ktamjon Ahmedov. Thank you.
Thank you.
قدم
Nova, kechamiz mehmoni, O'zbekiston esida xizmat ko'rsatgan artist Quvondiq Iskandar. O'zbekiston partiyaning qarmasi. Oh,
Thank you.
olmaqor hayotda ijrosida mashhad qilari bilmadim. Thank you.
Thank you.
Aziz Olmaxon Hayitova. Biz sizlerle yakışsayız. Biz sizlerle yakışsayız.